assalomu alaykum, hammaga Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun juda mazali chiqadigan yumshoqqina tovuq go'shtli kotlet tayyorlaymiz. Tayyorlanishi juda ham oson. Tovuq filesini, piyozni va sarimsoq piyozni yaxshilab blenderdan o'tkazib olamiz maydalab. Blender qilishdan oldin hamma masalliqlarimizni maydaroq qilib, to'g'rab tayyorlab olamiz. Agar blender bo'lmasa, mesrovkadan chiqarib olsagan bo'ladi yoki bo'lmasa pichoqda mayda qilib to'g'rab tayyorlab olsagan, maydalab olsagan bo'ladi. Masalliqlarni qancha kotletni qancha tayyorlashimizga qarab, oila a'zolarimiz soniga qarab kamroq yoki ko'proq qilib tayyorlashimiz mumkin. Maydalangan masalliqlarimiz blenderdan o'tkazib olamiz. Tovuq filesi juda ham yumshoq bo'lgani uchun tezda maydalanib ketadi. Menda sal ko'proq o'tkazib yordim blender qilishda. Juda ham ko'p maydalanib ketdi, suyuqroq bo'lib. Ahamiyat berib va blender qilishimiz kerak. Juda ham ko'p ezilib ketmasin. Endi piyoz bilan chesnokni ham yaxshilab maydalab olamiz. Maydalangan chesnok piyozni tovuq filesining ustiga solamiz. Endi tabga qarab tuz va ziravor qo'shishimiz mumkin. Tuz soldim men. Maydalangan zira, qizil shirin qalampir va ozroq qora qalampir, ya'ni murch maydalangan qora qalampir qo'shdim. Yana tabga qarab quritilgan ko'katlardan maydalangandan qo'shishimiz mumkin. Bir dona tuxum qo'shdim, kattaroq tuxumdan. Un qo'shdim. Unni boshida sal kamroq qo'shgan edim. Quyuqligi unchalik quyuq bo'lmadi, shuning uchun yana keyin qo'shdim undan. Quyuq suyuqligiga qarab unni sal kamroq yoki ko'proq qilib qo'shishimiz mumkin. Bu kotletni ichiga maydalangan talqon qo'shishimiz mumkin. Nonni, ya'ni quritilgandan tayyorlangan talqon qo'shishimiz mumkin. Mana quyuqligi. Bundan quyuqroq bo'lsa ham, yana ham yaxshi bo'ladi, ishlashimiz oson bo'ladi. Endi boya aytib o'tganimdek, non talqoni bu uyda tayyorlab olganman o'zim. Oddiy nonni duxovkada quritib olib, blenderda maydalab olamiz, tayyor bo'ladi bir pasda. Non talqoniga yaxshilab belab olishimiz kerak. Massamiz suyuqroq bo'lgani uchun, ishlashimiz oson bo'lish uchun qo'limizga ozgina o'simlik yog'idan surib olamiz. Yaxshi dumaloqlanadi, shakl bo'ladi. Sal yupqaroq qilib shakl beramiz. Men sal kattaroq qildim. Xohishga qarab, vaqtimiz bemalol bo'lsa, sal maydaroq qilib tayyorlasagan bo'ladi. Xuddi shunaqa qilib, sal yupqaroq qilib kotletlarimiz tayyorlab olamiz va tayyorlab qo'yilgan non talqoniga belab olamiz hamma joyini yaxshilab. Non talqoniga hech narsa qo'shilmagan, faqat o'zi. Keyingilarni ham xuddi shunaqa qilib tayyorlab olamiz. Bu kotletlarimiz pishganida ozgina ko'tariladi, shuning uchun sal yupqaroq qilib tayyorlaganimiz yaxshi. Juda ham qalin bo'lib ketsa, ichlari yaxshi pishmay qolishi mumkin. Yoyiqroq idishga bir tekis qilib, ustma-ust qo'ymasdan terib chiqamiz va muzxonaga, xolodilnik, ya'ni sovutgichni muzxonasiga 1 soatga qo'yib qo'yamiz. Oradan 1 soat vaqt o'tganidan keyin tovaga yaxshilab yog'ni qizitib olamiz o'rta olovda va tayyor kotletlarimizni yog'ga solib yaxshilab qizartirib pishirib olamiz. Bu kotletni muzxonaga qo'yib, sal uzoqroq vaqtga ham saqlasak bo'ladi. Birdaniga olib, qovurib yoki duxovkada, duxovka listiga terib pishirsak ham bo'ladi. Hammada duxovka bo'lmaganligi uchun qovurib pishirilgan variantini ko'rsatdim. O'zi aslida duxovkada pishirilsa yana ham mazali va yog'sizroq bo'lib chiqadi, parhezbop kotlet bo'ladi.
har tarafını teskarisiga o'girib, qizartirib pishirib olamiz. Yog'ni juda ham baland emas, juda ham past emas, o'rta olovda qizitib, tovani tagini o'rta olovga qo'yib pishirganimiz yaxshi, ichlari bilan yaxshi pishadi. Mana yaxshi qizarib pishdi. Qizarib pishganidan keyin sekin ovolamiz, yog'larini sizdirib. Qog'oz salfetka to'shalgan biron bir idishga osak, ortiqcha yog'lar chiqib ketadi. Kotletni ortiqcha yog'lari qog'oz salfetkaga o'tadi. Keyin alohida dasturxonga tortadigan idishimizga ovolamiz. Yog'lar yaxshi ketganidan keyin. Qolganini ham xuddi shu tarzda pishirib tayyorlab olamiz. Duxovkaga pishirganda ham xuddi shunaqa ustilari yaxshi qizarib chiqqunicha pishirib olsak bo'ladi. Mana tayyor bo'ldi kotletlarimiz. Juda ham yumshoq, juda ham mazali chiqadi. Ichlari ham bir xilda yaxshi pishadi. Ustilari sal qirsildoq bo'lib, ichlari yumshoqqina mazali kotlet bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring, hammaga yoqimli ishtaha. Shirin Dunyo kanalini kuzatishda davom eting. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.